Assalomu alaykum. Jigarlar yaxshimi sizlar, tuzuvmi sizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? O'zlaring durustmi? Yana bitta polezniy videorolik zapis qilaylik dedim jigarga bugun. Videoni zapis qilishimizdan maqsad Tojikistondan yaqinda kelganimizda ukam aytdiki, benzinli 50 so'mdan oshib ketibdi-ku aka. Muncha qimmat, muncha qimmat, voy dod. Sarroshna gaz qo'yish kerak mashinalarga dedim. Aytdim, "Endi nima kerak bor? Nima kerak bor? Gazdan bayda g'azali ko'p. Yugur-yuguri ko'p uni" dedim. Desam, aytdiki, "Yo'q, qo'yaveramiz, biz bekorchi bo'lsak" dedi. Aytdim, "Haydavay, boshlibimiz san" desam. "Mayli, men bo'lmasa gazxona topay" dedi. "O'sha yerga borib ustanovka qilamiz" dedi. Endi u anu orqadagi nimani ko'ra olasizlarmi? Arkadaki gayi, gayinin zdaniyasını göre olsalım. Yani aynı şey, vagonu remontunu girme etti. Biz danlı moment üş attı. Biz o zaman da koganını cigarım ayeti verirdi. Ahmetcan, sözsüzge cigar, yapırın. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hürmetli aboneçili, hürmetli patpişili. Sıla bulan Ahmet. Bana Faruk Tukası. Sıla yakışı mı sıla, dürüst mü sıla, amarin son, canlarin aman mı? Ne masın ayeti verirken? Nimadan boshladi? Sen aytding, "Juring-juring, gazxona topdim." Gaz qo'yish kerak dedi. Gaz qo'yish kerak dedi. Men Tojikistonda yurdim-da, gaz betta 25 so'm, benzin 50 so'm, yarmi bo'ladi. Gazli mashinani hayda, men nimasini bildim uni. Arzon ekan haqiqatan. Arzon ekan. Benzin yarim narxida. O'shanga men aytdim, "Qayerga boramiz?" Sen, "Men Dalgapurtdan gaz ustanovka qiladigan joy topdim." Dokumentlarini, ekspertizalarini, hammasini qilib beradi. Aytib beruvdi. Gazxona topdim. Qachon edi? Qachon edi? Qaysi ishlaydi? Bugun 1-avgust. Borganimizmi? Bugun 1-avgust. Biz 25-da borgandi. Skare 24-chi bir kun avval dushanba edi. Ital gaz servis deyiladi. Gazxona bu set po всей России bu. Mana Voronezh, Rezan biz hamma yerda bo'ldi. Biz Dolgoprudniy Lixachovskiy proyezd 33 streni birga bo'ldi. Akamek topdik. Ordu, kirdi, aytdi, shunaqa shunaqa 2019-2020 optimallarimiz bor. 2 litrli motor desa, "Ha, bo'ladi, ustanovka qilamiz" dedi. 4-chi paketlaymi? 39 mingdan 44 minggacha bo'ladi sizlarga dedi. Farsunkalari boshlanishida endi bu. Reduktor farsunkalar italyanski emasi, shlang, vse оборудование, hali mozg. Bizga 40 ming dedimi, 39 ming? 39 mingdan 44 minggacha dokumentlari bilan bo'ladi dedi. Dokumentlari bilan bo'ladi. Necha pul to'lab chiqdi ikkita mashinaga? Ikkita mashinaga 8 ming to'lab chiqdim. 8 ming to'lab chiqdim. Bu faqat dokument, первоначальный dokument deb aligi mana bu ko'rib turganlaringdek, mana bu GAIga направление beradi. Sertifikat qilib beradi. Sertifikat qilib beradi. O'shanga to'ladi. Necha puldan? 4 mingdan 8 ming ikkita mashinaga. Hozirgi bugungidan bugun 1-avgust bugungacha bo'layotgan ish. Mashinada chiqib qiz suratga oldi, o'sha. Ha, sotrudnitsa. Zapaskalaring bo'lsa, zapaskalaringni olasizlar. Salonini, vinlarini, kapotini, motorini oladi, u ekspertiza jo'natadi. Ekspertizani nimasi, rishenyasi 3-ta rabochi kunda chiqadi. 3-ta rabochi kunda chiqadi. 3-ta rabochi kunda chiqqandan keyin senga telefon qildim. Menga telefon qildi. "Ha, kelinglar, dokumentlar, paket dokumentlar tayyor. Gayi uchun" deb. Borib oldingiz dokumentlar. Ne borib men oldim. Men kecha borib oldim. U qachon edi tayyor bo'lgani? Yo'q, bizga endi aytganidan keyin men mana dushanba kuni vaqtim bo'ldi. Kecha men borib oldim ikkita mashinaga dokumentni. Oluvdim, bu ishda edik akras. Ikkita mashinaga gospodarchilikni to'ladi u. 1000 so'mdan gospodarchilikni to'ladi u. Ini po пути сразу вагон ремонт, а что зданиеге кирип, а что зданиеге кирип. Запись кип кетасли. Запись по телефону, ё, телефонда олмайди. Кирип запись. Тўғри кирасли. 3-чи этаж, 32-чи кабинетга кирасли, айтасли установка ГБО. Ўша қоғозлар билан ўса госпошлина бор. Инес, були силарни эттасига запись қилади. Мана бугун обращение қилсаларинг, эттасига запись қилади. Эттаси соат 11 га ё 12 га келасан дейди. Bo'pti gap yo'q amandir deysizlar, ertasiga soat 12 da kelsalaring blank kelib beradi. Agar mashina o'zini soqisingizda bo'lmasa, doverenность kerakmi? Doverenность kerak, bo'lishib
Ya strahovka yazılgan bir sebebim. Şunu bir ettege söyleyemiz. Ettege söyle bunu yana etmemiz. Köp adam indi haliki özün namını. Sayavleyin yana bana bugün yazgan bir so 1. August. Bugün 1. August 2023 yıl vagon remondu 27'ten tozda durumuz. Zeylenen bugün yazgan olsa etki ettege saat 9'dan 5'geçe gelip razrişeyen alıp gete verasını dedi. Bu ustanovkaya ruhsat beradı. Ustanovkaya ruhsat beradı. Bir şeyine çıkar. Yo, yo da yo net. Ha, ustanovkaya ruhsat beradı. Ettege ustanovkaya ruhsatı o genimizden ki. Gazga zapis etsin. Huda kolası ha, gaz ustanovkaya telefon kılamız ki biz ruhsat namanı oldu. Razrişeyen ustanovka. Gebo. Şimdi bir tane sen ayeti ötüp getirmen olsa. Boshida biz mana gaz sof qilish kerak dedim sizga. Bordu interesantsiz yani qani qandoq kak nechta dokument. U aytdi 10 ta etap bo'ladi gaz sof qilish. Ha, endi qo'rqib ketasizlar-da. Odam ertalab o'tib ketsa. O gapni-gapga qo'shmaysan. Ha, yo'q, taonga quloq solmayli o'tib ketdi u. Qaroch akam bilan bo'ldi. U aytdi 10 ta etapda aytdi. Yoqqa borasan, yana kelasan, yana borasan, yana kelasan, yana borasan, yana kelasan, keyin Texas motorga borasan, yana gayga borasan dedi. Dedi bu juda bu qiyin ish ekan bu dedi-ku. Bir qo'ymoqchi bo'lmadi u, atkazib ketdi. Qaytib ketdi. Qaytib ketdi, qo'ymaymiz. Biz bilan deyamiz. Yana uyga kelib men aytdim, dedim, bizim dedim 50 so'mdan turadi dedim. Chaqadi ol. Oynatsa kelganda ari qo'laydi men aytdim. Aytdim 50 so'mdan bizim desa dedim. 23 so'mdan nima gaz sof qilmay demayman men dedim. Men qilaman buni. Bir oy bo'lsa ham qilaman. Gayi yaqin bo'lsa. Sinovchi sentr ham yaqin bo'lsa borib kelaverasiz. O'zi bundoq bo'ladi boshida. Öyge keselerin, gaz koygularin geladı. Gazçını aldı ki bolsaları, bağırman kendime bizim ulayı diyorum adresin. Grajdan sonra hormat kılıçta dediniz mi? Haa, kullas. Az ben şöyle koyup, ahır geçsin sileki kırsatı veriş maksat. Sağ bölüyle, selamat bölüyle. Ya da kogenli kırsatı amaz. İşte mezinden çıkanı... Davamanı yok, hemen ayeti veriyor yani. Ha, kegin laşmışların kegin ayeti amaz. Aytaman 10 ta etapdan sastaydi. Ha, 10 ta etapdan sastaydi. Hammasini mana iloj boricha mana tushuntirib, podrobniy qaytga borasizlar, nima qilasizlar, nechta butir harakat qilib sizlarga tushuntirib beramiz. Like'ni bosishni unutmanglar. Qolgan jigarlar ham ko'rishdi, videoyimiz tarqalgandan keyin misol kimda vaqti bo'lsa, podpisatsiya bo'lmagan bo'lsalaring, podpisatsiyani ezinglar, like'lamay, jangara qilib bosinglar. Biz xudo xolasa mana shu ustanovka gazni boshidan oxirigacha sizlarga ko'rsatib beramiz. Kuzatib ketaveringlar. Bitta poetapni chiqaveradi video. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Rahmat like.